Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Всем привет! Как дела? Вот у нас абрикос сад. Абрикос. Вот у нас абрикос много. Копейка здесь в Узбекистане. Абрикос. Высший сорт вот. Крупный. Очень вкусный, крупный. Ana o'ringlar, qalaysiz, yaxshimisizlar? Bugun 1-iyun deb o'ylasam, bugun 31-may ekan. Ha, yaxshimisizlar? O'ringlarni qarang, Xudo xolasa bu yil juda serob bo'ldi o'rik. Qarang, o'rik mana. Qaynab yotibdi mana o'rikmi? Yerlarda mana uvol. Bir kamas uvol. Molga bersak mol yemayapti. Xudo qudratini qarang, bir kamas, ikki kamas meva bor. Yerlarda qarang, uvol bo'lyapti, qarang. Oho. Qaynayaptimi bog'dami, o'rikmi? Tiqilyapti, qirilyapti. Mana Olohon, mana. Bu Olohon o'rik ham yemay qo'ydi. Ona Nexia turibdi. Oq Nexia 2000 yuribmiz-da endi hozir. Mana bog' hamma yo'q. O'rikmi, o'rik qaynab ketdi. Kopeyka. Бесплатный. Musor bo'lyapti, tavba qildim. Tarixda bunaqa bo'lmagan bo'lsa kerak, qarangmi? Ko'ryapsizmi? Bu to'kilgani bu. Oho! Bu to'kilgani bu. Mana qayerga qarasiz buni o'riydi. Bu tepasidami? Tepasida qaynab yotibdi bu. Shig'irab yotibdi, shig'ir.